Assalomu alaykum, ahli YouTube. Bugun mol bozori, Eshbek Sattorov, nohiya do'stini съёмка qilamiz inshaalloh. Mayda mol, katta mol, hammasini xudo xohlasa съёмка qilamiz. Qay videoni ko'rishdan oldin bilan laykni bosib, gumburlatib qo'llab-quvvatlab qo'ysalaringiz, inshaalloh hozir mollarni batafsil sizlarga ko'rsatib o'taman. Qani, unda ketdik, gaziga bosamiz, jigarlar. Mana, aziz aka ukalar, mana shu sigir, sovun sigir sotilar ekan, mana bolasi. Mana sinush narxi 18,000 somon megan. Bu muomala tushiring megan inshaalloh. Nomeri chand aka? Telefon nomer? 937 77 03 79. Ҳамин номеро занг мезанин ки худо ҷавоб мете. Ина моро ай қафошам бигирем, синоша бинем, беҳад пасум хушрӯй будай. 18,000 сомон мега, бо муомилаи хушрӯй мекунем мега. Ина yana bitta, yana bola. Bu narxi necha so'm ekan, aka? Buni 20 deyapsiz, yana muomalasi bor. 20 deyapman ekan, yana muomalasi bor ekan. 6 yosh. Mana sinalarini bir ko'ringlar. Bolasi irg'achimi? Bolasi irg'achicha ekan. Uchinchi tug'ish ekan. Telefon nomeri nechi? Telefon nomer qo'yamizmi? Nomermi? Ha. Shunday sotamiz. Ha, shunday sotadi ekan. Hay, bir ko'rsatib o'tdim sizlarga. Nohiya do'stining moli ekan. Mana buzovning ho'kizcha ekan. Yenasi mnov ekan. Tog'ay, mol chand somay? Chand? 35,000 mega. Musulmon moljon buday. 2 metr buday balandi. Ne sinovsha bining. Xil aqlay baqmaday. Uchinchi bolasi deydi. Tag'a, telefon nomer memonim. Telefon nomer memonim. Барои Москва. 35,000 мега, муомила дора мега. Хай, мола молҷон буда, беҳади ганда калон. Бачашам ям нишон додим, а? Mana shu yana bolasi yerdi. Aytilishi 13 ming aytib turgan ekan. Mayda qil ekan. Buni aka ukalar 11 ming so'rab turgan ekan. Xo'p, mana, aziz aka ukalar, mana shu ot sotiladi ekan. Otga gap yo'q. Ishonarli bir bovari ot. Buni hamma taniydi. Polni uloqlarda chovib yurgan, nesa qilib yurgan. Ho, pastda narx qancha ekan? 30 ming, yana muomalasi bor deydi. 1,5 olaman desa ham telefon qilaverasizlar. И ягон bor ne million bor birovardagi iyasi. Telefon nomeri necha, aka? Telefon nomeri qo'yib qo'y. 88 988 31 31 36 36 47. 47. Shu nomerga telefon qilasizlar, egasi o'zi javob beradi inshaalloh. Otga garantiya deydi. Uloq quloq videolari ham bor deydi. Chiqargan, ha, WhatsAppdan taylab beraman o'zing, keyin kimgadir kerak bo'lsa deydi, интересно bo'lsa deydi. Ha deysizlar. Mana aka, aziz aka ukalar, mana ikkita tana ham sotiladi ekan, mayda mayda. Buning narxlari necha so'mdan, aka? Bularning. Ha? Bunisi 9, bunisichi? Bunisi 5. Mana bu yoq 5 4 kanalga mol tashiyman deydi. Anvar aka bo'ladi ekan, xullas mollaringiz deymiz. Maktabi 28 dan ekan. Anvar akaning mashini shu. Ha deyverasizlar. Telefon nomerini ham qaytamiz. Portirchining hay nechi nomer? 902 32 62 33. Oh, mana Jalil aka o'tkizlar soat pildab chiqibdi, o'zi qaytibdi. Buning narxi necha so'm ekan? 8 ming deyapti ekan, mana g'unajinchani maydag'ina. Bir ko'ringizlar. Mana yana bir g'unajinning bayavoy dodasi mol bo'laydigan mol, mol meshidagi mol buday. Chansi buday aka? 12,000 mega, bu muomala dora mega. Voh. Mana buraya doğru. Mana shved kallardan kiribdi, ikkita 40 ming somondan aytaydigan ekan. Siyir mana shu akaniki ekan. Siyir necha so'mdan dedingiz? Mana shu akaniki ekanda siyir 40 mingdan deydigan ekan ikkovini ham. Shu akani taniganlarimizni laykni bosib qo'yinglar. Mana aziz ko'kalar, mola mega 16,000 so'm mega yak solay. I xunajincha buday rangi biqa bori. Mola mo'ljon buday. Nami? Тамошош кунем беҳади фасон ва исиам бигирем. Телефон номер чанд ака? 30 20 27 25. Ҳамин номерро занг мезанед, ака худаш муомила карда метем мега иншолло. Ин ҳами биқаи майда майда буда фасон фасон. Ин ҳами дуташа 10,000 аз ҷои кадеста мега надодеста мега хай муомилаи хушрӯй меша мега иншолло гуфтани 13,000 мега. Ин нархи 18,000 сомон мега бо муомила дора мега. Ин биқара 15 мега. Ин ҳами савдо шуда чун пулаша ҳисоб карда гирифтестай. Mana mayda mayda 4-5 oylik buzovlar 6 mingdan aytib turgan ekan, 6 mingdan mayda mayda ikkovini ham. Mana yana bitta maydagina 4 mohayo 5 mohayo ham xil biday maqsad 6,000 mega ilan tushora.